Sotish kerak emas, paxtani qayta ishlash kerak. Mahsulot qilish kerak. Qo'shimcha qiymat bilan sotish kerak. Daromad topish kerak. Manfaat bo'lish kerak. Mana paxta nima uchun kerak? Klasterga bersak yerdi. Fermerlar nima biladi? Paxtani kim qiladi? Klaster qiladi. Bu raqobatbardosh mahsulot chiqarib, 1 yillik emas, 3-4 yillik hisob-kitobi bor. Bu yangi hayot. Tayyor mahsulotlarni ishlab chiqaruvchi bugun paxta yetishtiryapti. Biz tadbirkorni oddiy tadbirkor deyapmiz. U tadbirkor emas, u siyosatchi. Bizim maqsadimiz shu. Kuch beradigan narsa ham shu. Buradaki insanlar gerçekten çok kabiliyetli. Hozirda O'rta Osiyoda yagona bo'lgan o'sha. Yenimdagi qo'yni Karakul tumanida yetishtirilgan paxta Olot tumanida qayta ishlab Buxoro shahrida tikilib, o'zimda kiyim bo'lib topilyapti. Niderlandiyada 1 gektar yerdan 160 ming dollarlik daromad olinadi. Bizga o'xshagan suv yo'q, quyosh yo'q, yer ham uni botqoqlikdan iborat. Lekin yerdan 1 gektardan 160 ming dollarlik daromad olinyapti. Vietnamda bir dona g'o'za o'smaydi, lekin bir yilda 50 milliard dollarlik paxta tug'machilik mahsulotlarini eksport qiladi. Bangladeshda bir dona g'o'za o'smaydi, lekin 35 milliard dollarlik paxta tug'machilik mahsulotlarini eksport qiladi. Bizdachi? Bizda juda zo'r bo'lsa 2,5-3 ming dollar 1 gektardan daromad olamiz. 1 milyon tonnadan ko'p paxta tolasi yetishtiramiz, lekin eksportimiz hali nari borsa 2 milliardga boradi. Savol tug'iladi, nima uchun shunday? Bu demakki, qishloq xo'jaligida ishlab chiqarish, tashkil etish va boshqarish tizimimizda, uslubimizda kamchilik bor. Qanday kamchilik? Qishloq xo'jaligida ishlab chiqarishni tashkil qilish va boshqarishni yangi uslubda o'tkazishimiz kerak. Bu yangi uslub klaster uslubi. Misol uchun o'sha 16-yil yillarda biz paxta qayta ishlash darajamizni 50% ga yetmagan edi. Ya'ni o'zimizda yetishtirilgan paxta tolasini 500 ming tonnasi ham qayta ishlanish imkoniyatimiz bo'lmagan. Yetishtirilgan yuqori sifatli paxtamizni daromadini bizani chet eldagi hamkorlar ko'rgan. Klaster uslubiga o'tganda nima o'zgaradi? Paxtani ham ekish, yig'ishtirish, qaytarishlar, chuqur qayta ishlash, realizatsiya qilish bitta qo'lda bo'ladi. Bilasizmi? Bunda qishloq xo'jaligi sanoatlashadi. Qishloq xo'jaligidan sanoatni birlashuvi, integratsiyalashuvi paydo bo'ladi. Qishloq xo'jaligi mehnatchilar bilan sanoat ishchilarini manfaatlar mushtaraklashadi. Chunki qishloq xo'jaligida paxtani yaxshi yetishtirib, sifatli qilib, o'z vaqtida toza, pokiza qilib terib olib bersa, unda sanoat korxonasi yaxshi sifatli mahsulot chiqaradi va buni realizatsiya chuqur qayta ishlab tayyor mahsulot qilgandan keyin hosil bo'ladigan daromaddan ham qishloq xo'jalik mehnatchisi ham sanoat ishchisi manfaatdor bo'ladi. Chunki foyda bitta joyda. 2020 yilda qariyb 850 ming tonna paxta qayta ishlandi. Bu ikki barobar ko'p. Eksportga keladigan bo'lsak, 1 milliard dollar eksport qilmaganmiz. Bu raqam juda bir vahimali katta raqamga o'xshardi. Mana 2020 yilga kelib 2 milliard dollar eksport qildik va 2021 yilga kelib 2.8 milliard dollar eksport rejasini qo'ydik va buni bajara olamiz. 1 kilogram paxtani xomashyo sifatida, tola sifatida sotsangiz, bu taxminan 1.5 dollarga sotasiz. Agar bu paxtani ip kalava qilib sotadigan bo'lsangiz, taxminan 2.5 dollarga sotasiz. Agar bu paxtani material qilib sotadigan bo'lsangiz, 5.5 dollarga sotasiz. Agar bu paxtani tayyor mahsulot qiladigan bo'lsangiz, bu 15 dollarga minimum ili 25 dollarga aylanadi. Demak, 1 kilo paxtamizni real 25 dollarga aylantirish imkoniyati bor. Mana nima uchun klaster kerak?
Adamlar manfaat bolsa bo'ldi menga. To'g'ri, paxtani o'zi sotadi, o'zi ega bo'ladi. Haloli bo'lsin. Qoraqalpog'iston Respublikasining ma'muriy markazdagi yerlar 16,659,095 gektarni tashkil qiladi. Shundan qariyb 10 million gektar maydon qishloq xo'jaligida foydalanilmaydigan bo'sh yerlardan iborat. Shiddat bilan rivojlanayotgan bugungi davr har bir qarich yerni o'rganish va undan unumli foydalanishni talab qiladi. Bu sho'r bosib yotgan yerlarda nima ham bo'lar edi deyishingiz tabiiy. Qalovini topsang qor ham yonadi deganlardek, harakat qilsa hamma narsaning iloji bor. Bir tasavvur qilinga, hozir biz turgan mana shu tashlandiq, sho'r bosib yotgan yerlarda kelgusida katta-katta klasterlar barpo qilinsa. Hali bunga ancha bor degan xulosa qilishga shoshilmang, chunki amaliyotda bu loyihalar allaqachon hayotga tatbiq etilmoqda. Yani bu joylar taşlandı, paxta ekiladigan paxta zor dala edi. Yon atrofları zax suvlar chiqib yotadigan qamış o'sib, tumanimiz ko'rkiga ham bir o'zini salbiy ko'rinishlarini berib turadigan joy edi. Paxta eksa ham bu yerga xarajatini ham qoplamaydigan shunaqa unumsiz yerlar edi bu yerlar. O'zim oliy ma'lumotliman. Xudo xolasa niyatlarim ko'p. O'zbekistonda shunday fabrikalar yana ko'paysin. O'zim Qo'ng'irot tumanidan kelib ishlayman. Qo'ng'irotimda ham shunaqa tekstil fabrikasi ishga tushsa, biz juda ham xursand bo'lardik va ko'pgina yoshlarni ish bilan ta'minlagan bo'lardik. Men hozir to'qimachilik sohasini chuqur o'rganyapman. O'zimni Qo'ng'irot tumanimda shunday korxona ochmoqchiman. Hech kim ishonmasligi mumkin, lekin men o'zim ishonaman. Albatta bu amalga oshadi. Fabrikamiz 2019 yılda ishga tushdi. Yiliga 12 ming tonna paxtani qayta ishlab, 10-11 ming tonna ip kalaba ishlab chiqarishga ixtisoslashtirilgan. Hamma asbob-uskunalarimiz Germaniyadan eng oxirgi modeldagi asbob-uskunalarni olib kelib o'rnatganmiz. Juda ham sifatli mahsulotlarni ishlab chiqaryapmiz. Kuniga 29-30 tonna mahsulot ishlab chiqaramiz. Ishlab chiqargan mahsulotlarimizni Rossiya, Turkiya, Ukraina, Polsha davlatlariga eksport qilyapmiz. 2019 yılda 8,5 million dollarga eksport qildik. Mana 2020 yılda 10 million 800 000 dollarga eksport qildik. Mana 2021 yil yanvar oyida 1 million dollardan ko'proq eksport qildik. Xudo xolasa, mana shu 1-chi kvartalda 4 million dollar eksport qilishni mo'ljallaganmiz. 2021 yilda 13 million dollardan ko'proq eksport qilish marralarini olganmiz. Men bu korxonada so'nggi 2 yildan buyon texnolog sifatida faoliyat yuritaman. Hozir biz turgan yer paxtadan ipkalava chiqarish sifatini nazorat qiluvchi laboratoriya hisoblanadi. Bu yerda paxtadan to ipkalava chiqarilguncha bo'lgan jarayonda mahsulot sifatiga salbiy ta'sir qiluvchi holatlar aniqlanib, bartaraf etiladi. Klaster tizimida mutaxassislar tayyorlashga alohida e'tibor qaratish lozim. Eng avvalo to'qimachilik sohasi bo'yicha ta'lim muassasalarini kuchaytirish darkor. Ipkalavani qanday ishlab chiqarish, fabrikalar faoliyatini qanday yo'lga qo'yish, oliy navli paxtani qanday yetishtirish kabi yo'nalishlarda mutaxassislar tayyorlash uchun ta'lim sifatini oshirish lozim. Quvonarlisi, O'zbekistonda to'qimachilik sanoati bosqichma-bosqich rivojlanib bormoqda. Men shu fabrikada mexanik lavozimda ishlayman. Bizda bu fabrikamizda hindistonlik ustozlarimiz texnologlar bilan birgalikda tajriba almashib, qo'ldan kelgancha o'rganyapmiz. Hozir men 24 yoshdaman, biz kabi yoshlar o'z uyida, ota-onasi bag'rida, o'z tumanlarida shunaqa fabrikalarda ishlayotganidan juda xursandmiz. Boshqa da rayon va qishloqlarda shunaqa fabrikalarni ko'payishini xohlaymiz. Prezidentimizni uzoqni ko'zlab ish qilishlarini, natijalarini mana o'z ko'zimiz bilan ko'rib turibmiz. Shu fabrikada 650 ta Xalilkul tumanining xonadonidan yigit-qizlar, opalarimiz, singillarimiz
mehnat qilishyapti. To'g'ri, hali ham qiladigan ishlarimiz juda ham ko'p. Hali bu loholaza boshlanishi. Eng katta-katta sohalarimiz bo'yicha bizdagi bo'lgan xomashyodan tayyor mahsulot chiqarish bo'yicha zanjirni va uni ichidagi tannarxni kamaytirish bo'yicha mukammal mutaxassislar yo'q desak bu adolatdan. 360 ming ishchi xizmatchi bevosita sohada xizmat qilyapti. Lekin kadr tayyorlash, ayniqsa professional bo'g'inda hali juda katta ish qilishimiz kerak. Yana bir ochib turgan narsani aytib o'taman. Masalan, shu bizani raqobatchi davlatlarda, o'sha Turkiyada, Bangladeshda ishlab chiqarish unumdorligi barobariga baland. O'sha mashina turibdi, yangi zamonaviy, biz hozir eng yangi zamonaviy mashinalar uskunalarga o'rnatilgan. O'sha xomashyo, lekin 10-20% mehnat unumdorligi bizanikidan balandroq. Bu bizani oldimizdagi soha oldimizdagi eng og'ir masalalardan bittasi deb bilaman. Chunki biz hattoki chet eldan juda katta miqdorda mutaxassislarni jalb qilishimizga to'g'ri kelyapti. Qoraqalpog'iston Respublikasining Shumanay tumanida oldin bunday yirik korxonalar bo'lmagan. 2020-yil mart oyini boshlariga kelib korxonamiz to'liq holatda ishga tushdi. Hozirgi kunda korxonamizning paxtani qayta ishlash yillik quvvati 8000 tonnani tashkil qiladi. Shundan so'ng bir yiliga 7300 tonna ip kalavani eksport qilamiz. Eksportni asosan Pokiston, Turkiya, Xitoy davlatlariga amalga oshiryapmiz. Korxonamizda hozirgi kunda 480 ta ishchi o'rni yaratganmiz. O'shalardan 80%ini ayollar, kollej bitiruvchi yosh qizlar tashkil qiladi. Shumanay tumanidagi pedagogika kollejini bitirib, 2019-yil bitirib, o'qishga kira olmaganim sababli ishsiz edim va uyda o'tirib shu yerda Shumanay Ekotex'ni ochilganini eshitib, shu yerga murojaat qildim va meni shu yerga ishga qabul qilishdi va ishimni birinchi operatorlikdan boshlaganman. Shu yerda malakamni ochirgandan keyin shu yerga laboratoriya bo'limiga ishga qabul qilinganman. Oldin men bunaqa katta kollektiv bilan ishlamagandim. Bu yerda ishlab mening dunyoqarashim o'zgardi. Oldimga yanada katta maqsadlar qo'ydim. Bu yerda ish tajribamni oshirib, kelajakda albatta o'qishni davom ettirish maqsadim bor. ...2018-yildan boshlab 50qala tumanida klaster usulida paxta xomashyosi yetkazishni yo'lga qo'yganmiz. Hozirgi kunda 10740 gektar maydonlarda fermerlar bilan birgalikda future shartnomalari asosida paxta xomashyosi yetkazilmoqda. 18-yillarda hosildorlik gektariga o'rtacha 18,5 sentnerni tashkil qilgan bo'lsa, hozirgi kunga kelib hosildorlikni gektariga o'rtacha 25 sentnerga ko'tarishga erishildi. Qarangki, hududimizning eng chekka tumanlarida, masalan, Mo'ynoq, Qo'ng'irot, Kegeyli, Chimboy, Uzatov, Taxtako'pir tumanlarida ham tayyor to'quv mahsulotlarini ishlab chiqaruvchi ixtisoslashgan korxonalar ishga tushirildi. Qoraqalpog'iston hududi bo'yicha 10 ta klaster bo'ldi, 86 ming gektar yerlar hammasi klasterlarga bo'lib berildi. Klasterimizning asosiy biz uchun eng bir prezident aytgandek iqtisodiy lokomotivi bo'lish kerak degani biz hozir paxtani o'zimiz shu yerda xomashyosini qayta ishlaymiz. Bundan ipkalav olamiz. Ipkalav olish natijasida to'ppa to'g'ri kelib shu o'zarimizni ipkalavani yetishtirib qayta ishlash imkoniyatimiz mavjud. Davlatimiz rahbari respublikamizdan eng chekka hududlarini ham rivojlantirishga juda katta urg'u beryaptilar. Respublikamizdan eng chekka bo'lgan hududlarda, ya'ni sanoat kam rivojlangan hududlarda ham to'qimachilikni rivojlantirish va bu yo'nalishda ayni Surxondaryo viloyatining masalan, misol uchun Sherobod tumanida juda katta to'qimachilik majmuasi barpo etilib, eng zamonaviy bugungi kunga kelib, u eksportda juda katta bir o'rinni egallab turibdi. Shu sohani bir rivojlantiraylik deyishimizni tagida zaminida
ikkita narsa yotadi. Birinchisi xalqimizni, ayniqsa qishloq xalqini, qishloq xo'jalik yerlardan samarali foydalanib boy badavlat bo'lishi. Qishloqlarni obod bo'lib, shu yerlarga biron narsani qila olsak yaxshilikni va shu orqali yaratganni rizoliga erishish. Prezidentimizni qilayotgan ishlari bu okean. Okean. Bizani har bir tadbirkorni, har bir klasterni, har bir uyushmani qilayotgan ishlarimiz okeandan bir tomchida ham emasdir ehtimol. Lekin okean tomchilardan iborat. Biz hammamiz to'g'ri fikrdagi, yaxshi niyatdagi insonlar qaysi sohada bo'lmaylik, birlashib, atrofda jipslashib, mana ushlarni amalga oshsak, hammasi yaxshi bo'ladi. Mashnaqa tekis joyga kelganmiz, adillik joyga. Biz turgan joy bu Namangan erkin iqtisodiy zonasiga tegishli bo'lgan hudud. 4 yil oldin ushbu hududda 16 gektar joyini prezidentimiz tashabbuslari bilan bizga berilgan. Ushbu hudud mana ko'rib turganingizdek mana shunaqa dashli joy bo'lgan, to'liq 16 gektari. 2017-yil yangi siyosatdan bir g'ururlanib, bir jo'shib, ilhomlanib, bir fikrlar kelishi boshladi-da, nima qilamiz deb mana mana shu O'zbekiston o'zgaryapti, nima qilsak qo'shamiz deb akam bilan gaplashib, mana shunaqa karkassiz angar uslubida bir qurilish qilaylik. Chunki sarmoya ko'p emas. 1.3 gektar joydagi tikuv fabrikasi bor. Hech qayerga kengayolmaydi shahar ichida. Bu imkoniyatlardan keyin o'yladik, endi to'xta, bu yerga katta sarmoya kerak bo'ladi. Tez amalga oshirib, tezroq ishchi o'rinlarni tashkil qilishimiz kerak degan bir fikrni o'rtaga tashladik-da, akam bilan o'yladik. Akam maslahat berdi, ke mana shunaqa karkassiz angar uslubida. Hatto o'shanda men ham unchalik ishonmadim. Bu qanday bo'lar ekan, nima bo'lar ekan degan mazmunda. Buni juda ko'p afzalligi bor. 3ta asosiy afzalligi bu tez, arzon, ya'ni ko'p sarmoya sarflamasdan va bu baquvvat. 200 dan 300 kelagacha 1 metr kvadratga qor yog'sa, endi bizda bundan qor bo'lmaydi, uni ko'tara oladi. Shamol 200 kvadratdan yuqori tezlikdagi shamolga bardosh bera oladi. Zilzila 9 ball zilzilaga bemalol. Hujjatlarida 12 ballgacha deyilgan hatto. Biz 9 ball deyapmiz. Mana bu ko'rib turganimiz bir xom shakli. 3 kunda 1000 kvadrat angari faqat mana shunisini angari uzini qilishga vaqtingiz ketadi. 3 kunda. Endi bizning hisobimizda 20-25 kun ichida 1000 kvadratni to'liq ham angari, ham beton ishlari, ham yer ishlari, ham buni ko'pik bilan izolyatsiya qilish. Ya'ni tasavvur qiling, yo'q joyda bir oydan keyin chiroyli bitta sex tursa. Ishonish qiyin. Bu an'anaviy usulda eng bizni mana shunaqa kamaytirib sanaganimizda ham 3-4 barobar tezroq degani. Bu shunchalik tez bo'lishiga qaramasdan har bir metr kvadratiga atigi $50, ya'ni $40 dan $60 gacha. Mana bunaqa holatida qoldirsangiz, $40 ko'pik qilsangiz, $50, agar bundan tashqari yana sendvichga o'xshatib, yana buni ustidan yana bir metal qoplama bersangiz, $60. Mana 3ta variant bor. Hamma xohlagancha tanlab olishi mumkin. Bizning fabrikamizda 3ta varianti ham ishlatilgan. Tasavvur qiling, $50 o'rtacha bo'lsa, an'anaviy qurilish qilsangiz, $200 o'rtacha. Ya'ni $100 dan $300 gacha farqga 4 barobar farq bor. Endi bir o'ylab ko'ring. Bizda 40 ming kvadrat angar bor. $50 dan sanasangiz bu $2 million. Agar biz uni an'anaviy usulda qilsak, $8 million pul sarflashimiz kerak edi. Ya'ni $6 million sarflanmadi. Tadbirkor cho'ntagida qoldi. Bu tadbirkor, ya'ni bizga o'xshagan boshqa yoki boshqa tadbirkorlar bu pulni kerakli boshqa joylarga, foydasi beradigan joylarga sarflashi mumkin. Qani endi marhamat, ichkarida korxonani ko'rsating. Angarlarni o'z ko'zlaringiz bilan ko'rasiz. Korxonamiz zamonaviy texnologiyalarga asoslangan. Men Paylun mashinkasida ishlayapman. Paylun mashinkamiz Tayvandan keltirilgan. Iplarimizdan mato ishlab to'qiladi. Buni nomi ribani.
Matosi ha. Bu matoyimiz o'sha rulon bo'lib chiqadi. Rulonimizni olganimizdan keyin bo'yoq seximiz bor. Bo'yoq seximizda bo'yalar. O'zimizda o'sha chevarxonamiz bor. Chevarxonamizda turli xildagi futbolkalar, ko'ylaklar tikiladi. Bu texnikalarda ishlash oson. Juda ham o'zimizga yoqadi, maroqli. Qishloqda yashasak ham, o'sha shahardagi tek bizda ham o'sha fabrikalar bor. Shahardan hech qayerda kam emas. Oshiq bo'lsa oshiqchi, hech ham kam emas. Shunaqa xursandmiz. Bizda ham shunaqa fabrikalar ochilib turganidan, safi kengayib turganidan mamnunmiz. Biz dalalarda qiynalib, quyoshda, issiqda, changlarda qiynalib ishlaganmiz. Mana hozirga kelib, bu ishxonaga kirib, Xudoga shukr, yaxshi ishlab, mana oilamizga daromad keltiryapmiz. Ishlarimiz ayollarga xos, chiroyli, lekin mas'uliyatli. Ilgari dalada ishlab yurgan vaqtimizda ayollar qo'llarimiz bilan qiynalib, ketmonlar chopib, og'ir mehnatlarda qiynalib yurardik. Dehqonchilik ham yomon emas, bu ham halol mehnat, yomon joyi yo'q-ku, lekin endi biroz ayollar uchun og'irlik qilardi. Mana endi hozir Namangan viloyatimizda masalan qishloq joylarda, endi shaharlarni bilolmayman, lekin qishloq joylarida ishsizlik muammosi haqiqiy dolzarb u. Endi bu bizga berilgan imkoniyat. Allohga shukr qilamiz. Mana shunday imkoniyatdan foydalanib bir chiroyli ishlayapmiz. 2018-yil sentyabr oyida kelganman men. O'sha yillarda, o'sha yil yoz oylarida ish boshlagan bu korxona. Mana hozirga kelib ancha rivojlanib qoldi. Rivojlanamiz birgalikda. Mana shu fabrikani rivojlanishiga, O'zbekistonni rivojlanishiga hissa qo'shayotganimizdan xursandmiz. Hammamiz qishloqdan kelganmiz. Qishloq ayollari mana chet eldan keltirilgan mashinalarni ishlashda yordam qilyapti, ishlayapti, nazorat qilib boshqaryapti. Xudoga shukr, bular hammasi zehrli, epchi, chaqqon va aqlli hammasi, Xudoga shukr. Biz o'ylamaganmiz bunaqa ishlar bo'lishini, bunaqa joyda, lekin orzuyimiz edi, mana orzularimiz o'shalib. Xudoga shukr, chiroyli ishlarga rizqimizni qo'shganiga Allohga shukr. Ushbu fabrikada 400 ga yaqin yosh o'g'il va qizlarimiz ishlab faoliyat ko'rsatadi. Tikuv fabrikamizda 900, jami 1300. Ko'p gapiryapmiz, yangi texnologiyalar ishga o'rgatishimiz kerak. Bizda masalan ilm maskanlari yetishmayapti, ayniqsa tekstil sohasida qiyin, chunki hozirgi yangi tekstil sohasi tez rivojlanib ketyapti. Bizning ishchilarimizni aksariyati 96% bu oliy o'quv yurtini bitirmaganlar. Ya'ni o'rta maxsus. Biz ushbu dargohni yana ilm maskani sifatida ham ishlatyapmiz. Masalan, faqat 2020-yilda o'zida 330 dan ziyod o'g'il va qizlari biz yangi kasbga o'rgatganmiz. Ya'ni bular yangi kasb egasi bo'lib, ham hunar egasi, ham kasb egasi, ham ish egasi bo'lyapti. Mana shu yerda ham ishini davom ettiryapti. Bu narsa hammasi o'zini bir natijasini beryapti. Qanday qilib biz yaxshi-yaxshi mollar tikishimiz mumkin, eksportga chiqishimiz mumkin? Qanday qilib? Albatta, mana shu qora ko'zlar mehnati natijasida. Buyurtma kelganda avvalambor biz matoni o'rganamiz. Qirmizi, siyoh, bardo ranglar bermoqchi bo'lsak, bu kichik qozonchalarimiz bor. Bu kichik qozonchalarimizda birinchi bo'lib retseptni miqdorini aniqlab olib, so'ngra foiziga qarab rang beramiz. Bundan qirmizi rang chiqaramiz. Uch xil rang qo'shamiz. Qirmizi rangini chiqarish uchun, qizil rangini chiqarish uchun bu tuzimiz. Tuzini berganimizdan so'ng matoyimizni buni ichiga solamiz. Ko'rib turganingizdek, qizil rang chiqdi. Bu har bir tubekamizga matolarni qo'ygandan so'ngra qopog'ini bekitib, bu makinamiz bor. Bu makinamizga aylantirishga qo'yamiz. Texnikamizdan chiqqan matolarni rahbarimiz ko'rganlardan so'ng ularni ranglarni bu bo'yoqxonamizdagi katta-katta qozonlarda bo'yalib chiqiladi. Bu hozir Chus tekstilining matoni bo'yash bo'limida turibmiz. Mashinalarimiz hammasi Turkiyaning mashinalari. Bo'yoqxonamizda eng past flota bo'yicha, flota degani bu suv sarf xarajati bo'yicha bo'yaymiz. Bu qozonlar bunga javob beradi. Matoni bo'yoqqa tayyorlash
prosesi bo'lyapti. Bu yerda hamma ximikatlarimiz, bo'yoqlarimiz avtomatik ravishda keladi. Hech kim ximikatlarni qo'li bilan ushlamaydi. Xavfsizlik tarafidan hammasi himoya qilingan. Hozir bu qozonimizda bo'yash prosesi bo'lib o'tyapti. Mana ko'rib turganingizdek, matoni tozaladik. Tozaladik, bo'yoqqa tayyor holatda. Bu kulrang rangi. Biz bunga 7 soat, 7 yarim soat vaqt sarflaymiz. 7 yarim soatda qancha mato tayyor bo'yaladi? 7 yarim soatda mana 800 lik qozonimizda 790 kg, 780 kg mato tayyor bo'ladi. Tayyor bo'yalib chiqiladi. Tayyor bo'yalgan mato bu qozonimizda bor. Bu qora rangdagi matomiz hozirda bo'yalib tayyor bo'lgan. Bu matoni turi gabardin deyiladi. Gabardin bu mana shu kiyib yurgan kepkamizni matosi. Mana hozir biz xol matoni quritish uskunalari orasida o'tib ketyapmiz. Bu uskuna ham, bu uskuna ham juda yuqori haroratlarda 180-200 daraja haroratlarda ishlaydi. Havoni ko'rib turganingizdek, issiqmi? Yo'q, juda ham yaxshi, salqin. Chunki mana karkassiz angarlarning yana bir afzalligi ajoyib boshqacha ventilyatsiyalarni bemalol qo'yib keta olasiz. Yozda mana shu konditsioner vazifasini o'taydi. Suv bilan birga nam havo, ya'ni salqin havo jo'natadi. Va juda ham salqin bo'ladi. Juda ham salqin bo'ladi va angarlarni mana ota-bobolarimiz duppi kiygan, hozir ham kiyamiz sallada maxsus shu piramida shaklida qilingan. Angarlar ham mana silindr shaklida issiq havo sekin borib baribir o'rtada issiq havo bilasiz. Yengil bo'ladi, tepaga chiqadi. Tepaga chiqib issiq havo chiqib ketishiga oson. O'zbek tekstili gördüğüm ve yaşadığım kadarıyla 3 yılda belli bir konuma gelen bir sektör. Export üretimi yapıyor. Bu da kalitenin arttığını gösteren bir durumdur. Özbekistan'ın geçmişini araştırdığımızda pamuk üretici olan bir ülkeydi. Fakat yıllar içerisinde kendisini geliştirerek bu ürettiği pamuğu mamul olarak satışa sunmaktadır. Bunu export olarak da daha iyi taşımış durumdadır. Bana işimiz mahsulü nima? Bana iş ürünü yaratıyoruz, angar kıldık, başka mahsul nima? Mahsulü bana menşinaka, uzumuzu pahtamızdan bugün 100% eksportga yönetilebilen mahsulotlar. Shu mahsulotlarni hammasi o'zimizning fabrikamizda, o'zimizning qorako'zlar tarafidan bichib tikilgan mahsulotlar. Bu kabi mahsulotlarimiz hozir Yevropaga jo'natilyapti. Italiya, Fransiya, Germaniya, hattoki Amerika va Kanadaga ham jo'natdik. Nimaga? Qanday qilib? Ilgari buni ilojisi yo'q edi. Ilgari biz paxtamizdan qo'rqishardi, ko'p-ko'p narsamizdan qo'rqishardi. Mana hozir yo'llar ochilyapti. Muhtaram prezidentimizning sa'y harakatlari bilan biz GSP plusga ham ega bo'lyapmiz. Bu nima degani? Bu degani Yevropaga bemalol bizga eshik emas, darvoza ochilyapti. Bemalol o'z mollarimizni eksport qilishimiz mumkin va Yevropa bizdan sotib olgan xaridor masalan mana shu mollardan 10% ga yaqin boj to'ladi. Ayni molni Bangladeshdan sotib olsa 0. Ya'ni biz ulardan 10% orqada edik. Mana hozir GSP Plus bizni tenglashtirib qo'ydi. Tenglashtirib qo'ydi deganimiz bemalol ulardan qiziqroq narxlarni berib buni eksport qila olamiz. Hozir mana prezidentimiz yangicha klaster tizimiga o'tinglar dedilar. Hozir tadbirkorlar mana hurmatli bizni klasterchilarimiz bor. Ular ham paxta ekib, ham u paxtani tozalab, ham o'zlari u tozalangan paxtadan kalava ip chiqarishyapti. Shunaqa yaxshi sifatga erishilyaptiki, biz yangicha ip turlarini ko'ryapmiz. Oldin ko'rmagan imturlarimizni ko'ryapsiz. Albatta, unaqa yaxshi mahsulot, ya'ni masalligi yaxshi bo'lgandan keyin albatta chiqadigan mahsulot ham boshqacha sifatda bo'ladi. Endi qo'rqmasdan ilgari Rossiyadan uzoqni o'ylamasdik. Kim oladi derdik. Endi ham bu tarafdan bojlarni yechib berdilar. Bu tarafdan sifatli paxta bo'ldi. Hamma ish endi bizga qoldi. Sifatli mahsulot chiqarib eksport qilish. Bu siz ko'rib turgan sex 22 ming kvadrat metr. Hozir mana kuniga 30 tonna yuqori sifatli
tola mahsulotlari qaytib ishlab chiqariladi. Endi biz bu tola mahsulotni qanday qilib qayta ishlab chiqaryapmiz? Biz mana o'zimizni Bahodir tekstil korxonamizga qarashli bo'lgan klasterda 3 tuman biriktirib berilgan. Farg'ona tumani, Yozyovon tumani, Quva tumani. Biz shu 3 tumandan 250 dan oshiq yuqori unumli texnikalar sotib oldik. Va hosildorlikni teng barobarga ko'tarishga erishdik. Yetishtirilgan hosilimizni qayta ishlash uchun qo'shni binoda paxtani qayta ishlash zavodini qurdik. Nasib bo'lsa mana o'zingiz ko'rasiz, 3 oy ichida biz 5000 odamni ishli qilamiz. Yil oxirigacha va'da qilgan 10000 ishchi joyimizni tashkil qilamiz. Bizda juda ham ko'pchilik ayollar ishlaydi. Biz yosh bolalik ishlari ishlaydi, yoshlar ishlaydi. Biz bular uchun Farg'ona shahrida, shahardagi mutaxassislarimiz uchun Madagaskar degan bolalar bog'chasi qurganmiz. Qishloqdagi mutaxassislarimiz uchun bu yerda mana shu yerdan 300 metr narida bolalar uchun 200 o'rinlik bog'cha qurganmiz. Men Shilog'on qishlog'ida yashayman. Mana qachonlardan beri hamma ishsiz aholilar, ishsiz yoshlar, qachondan-qachon ishsiz yoshlar shu korxona tufayli ishli bo'ldi. Bu yerda kelib ishlab, oilam uchun, ro'zg'orim uchun ancha sarmoya olib kirdim oilamga. Chet davlatiga borib, malakamni oshirib kelishga harakat qilaman. Chunki bu yerda agar mutaxassislik qanchalik chuqur darajada egallansa, shunchalik yuqori pog'onalarga erishib, shu korxonamizni mavqeyi yanada yuksaklashib boradi deb o'ylayman. Shuning uchun albatta yana o'qishga kirib, sohamni yana ham chuqurroq egallashga harakat qilaman. Siz tasavvur qilolmaysiz, bu qishlog'imizda shunday katta korxona qurilib, shuncha ishsiz ayollar ish bilan ta'minlanganiga, korxonamizga qariyb 2000 ta ayol, ishsiz ayollar ish bilan ta'minlandi. Korxonamiz ishga tushib, qishloq qiyofasi ham o'zgardi. Qishlog'imizda bunaqa korxona yo'q. Chegara zonasida biz, Qirg'iziston Respublikasi bilan chegaradosh biz. Men o'zim shu qishloqda tug'ilib, katta bo'lganman. Men o'zim tasavvur qilmagan ishlar bo'lib ketdi bu qishlog'imda. Yurtimizga, vatanimizga foydamiz tegmasa, biz hammamiz agar fidoi bo'lmasak, minglab mana odamlar ishli bo'lyapti. Boshida har xil o'zgarishlar, qiyinchiliklari bor, yangi tizim. Buni hozir takomillashtirib ketilaveradi. Iloji boricha birgalashib biz iqtisodiyotimiz driver bo'lib minglab odamlarni ish bilan ta'minlaylik. Bizning maqsadimiz shu. Kuch beradigan narsa ham shu. Har qanday mamlakatda taxminan 15-20% aholi bo'ladi. Bu juda aktiv aholi. Bu lokomotiv. Qolgan qism vagonlar. Agar u vagonlar tortsa lokomotiv, ular yuradi, bo'lmas turadi. Oxirgi 15% bu kechirasiz g'ildiragiga lom tiqilgan vagonlar. U ortiga tortadi. Lekin biz stavkani mana birinchi 15% qilishimiz kerak. Mana bular aktiv holat. Bular ishlab bir narsa qilaman deganlar. Endi bu ishlamay qilaman desa-da, moliyaviy mablag'i bo'lmasa. Yoki bir bankka boradigan biz boshqalar juda qiyin bo'lsa. Agar banklar xohlasa 1000 ta bahona topish mumkin. Sani garoving yo'q deydi, sani boshqang yo'q deydi. O'sha uchun agarki unga pul bo'lmasa hech narsa qilmaydi ekan deb bo'lardi. Demak, qilib bo'lmas ekan deydi. Shuning uchun shunday tizim, shu tizimni yaratishimiz kerakki, ishlaydigan odam ishlayman desa borib pul olib bilish kerak. Asosan ayollar paltolari ishlab chiqariladi. Mahsul oralig'ida bizda 130 ga yaqin xotin-qizlar ishlaydi, asosan ayollar. Fransiya, Turkiyaga borib, dizaynerlarimiz borib o'rganib kelishadi va mana shu mahalliy xotin-qizlarimizga o'rgatib shu darajaga yetkazilyapti. Korxonada 4 yildan beri ish faoliyatini yuritaman. Kirganimdan beri faqat o'sish, shu yerda o'qib, ta'lim olib ancha narsalarni o'rgandim. Bizni chetga, Fransiyaga ham o'qishga jo'natib turishadi. Bilimlarimizni chetda qo'llayapmiz. Biz 2018-yili borganmiz. Moda uyiga, u yerda biz Fransiyaga, u yerda biz tahsil olib, ko'p narsalarni o'rgandik. Hatto o'rgangan narsalarimizni chetda ham qo'llab, kelganimizdan keyin ko'p yangiliklar qildik. Paltolarimizda, pidjaklarimizda har xil yangicha uslublarni qo'lladik. Thank you.
Hozirda O'rta Osiyoda yagona bo'lgan o'sha jun mahsulotidan harbiylar liboslari asosan o'shalar uchun o'zimizni harbiylarimiz uchun matolar ishlab chiqarishni boshladik, shuni yo'lga qo'ydik. Buni umumiy investitsiya hajmi 15 million dollar tashkil etadi. Hozirgi kunda shu investitsiyani birinchi bosqichini amalga oshirib, mana matolarni ishlab chiqarishni boshladik. Bu analogi yo'q hisoblanadi. Jun aralashmali mato shu paytga bizda ishlab chiqarilmagan. Xorijdan import qilinib, o'sha davlat xizmatchilari yoki boshqa korxonalarga yetkazib berilgan. Hozirda biz 2 million paganometr miqdorida mahsulot ishlab chiqarib, o'sha davlat xizmatchilari va harbiylarimizga to'liq shu matolar bilan ta'minlayapmiz. Korxonamizda ishlab chiqarilgan mahsulotlarda merinos junidan foydalanadi. Bu merinos juni Avstraliya, Yangi Zelandiya qo'y junidan olinadi. Bu noyob tur hisoblanadi. Bu mayinligi, pishiqligi va har tomonlama bizning iqlimga to'g'ri kelishi munosabati bilan shu junni olishga biz qaror qilganmiz. Keyingi bosqichda junni o'zimizda bo'yab, mahsulotlarimizning sonini ko'paytirishda yo'l qo'ymoqchimiz. Namangan viloyatida tikuv mahsulotlari juda katta rivojlangan, ya'ni tikuv klaster. U yerda viloyat miqdorida shunaqa zanjir, shunaqa ishlab chiqarish, shunaqa sharoit yaratilganki, deyarli har bir tumanda, hududda shunaqa yuqori sifatli mahsulotlar ishlab chiqarilyapti. Andijon viloyatida trikotaj klasteri, ya'ni u yerdagi trikotaj mahsulotlarini dunyo biladi. Masalan, Xo'jobod degan tumanni dunyo bilib qoldi-da, Xo'jobodda tikilgan trikotaj. Samarqand viloyatida gilamchilarimiz juda yaxshi rivojlangan, hamma biladi. Buxoro viloyatida to'qima mahsulotlar, ya'ni tkanivoy shu uy jihozlari tekstili juda yaxshi rivojini topdi. Ya'ni nafaqat paxta to'qimachilik, balkim sanoat to'qimachilik klasterlari ham o'z o'rnini topib ishlab ketyapti hozir. Buxoro paxta to'qimachilik klasteri joylashgan joy. Bu ilgarigi Buxoro to'qimachilik kombinatining bir qismi edi. Bu yerda bitta eski bino bor edi. Shu binoni ta'mirladik. Yoniga yana 19 ta bino qo'shdik. Va shu yerda mana shu 5 ta fabrikani joylashtirdik. Hozir shu yerda ip kalava qiladigan fabrika ham, ranglaydigan fabrika ham, to'qiydigan fabrika ham, ishlov beradigan fabrika ham va tikadigan fabrika hammasi bitta qo'yildi, bitta joyda mahsulot ishlab chiqaradi. Endi shuni yana aytishim kerakki, o'sha paytda Buxoro to'qimachilik kombinati bir yildagi ishlab chiqargan mahsuloti eng zo'r bo'lgan paytda 10 million dollarni tashkil etgan. Hozir bittagina mana shu 10 gektar joyda qilingan BCT minimum 150 million, agar maksimum oladigan bo'lsak 400 million dollargacha shu yerda mahsulot yetishtiriladi. Ish jarayoni birinchi mana shu yerdan boshlanadi. Bu paxtamiz tolalarimiz hammasi o'zimizni klaster rometandan ketirib, sortirovka tuzib, uni mana bu birinchi titish va saralash sexda ish jarayonini boshlaganmiz. Ish jarayonida mana bu paxtalarni tozalab, o'lchab, mikserlarda hammasi paxtalar, tollar qo'shilib, tozalanib, undan so'ng taroq sexiga o'tkazamiz. Taroq sexida ham xuddi shunday, tollarimiz juda sifatli, klaster bo'lganligimiz sababli shunisi yaxshi bo'ldiki, xilob zavodlardan, paxta zavodlardan biz xohlagan o'zimizga kerakli mahsulotni keltirib, titish va saralash sexida mana shu ish jarayonini boshlaganmiz. Bu yerda ikkita mikser qo'yilgan, mayda simlar kelsa to'xtatadi. Paxtamizni sifati yomon bo'lsa, qoraygan bo'lsa, rangi o'zgargan bo'lsa, har xil qoshoqlarni o'zimizda svetoy nimasi bor, agar unda to'xtatib tozalab, undan so'ng taroq sexiga o'tadi. Avtokoro 9 mashinasi to'liq pnevmatik ravishda ishlaydi. Har bir berilgan parametr, ulashlari, metrajlari avtomatik ravishda suyon bo'lgandan so'ng konveyer lentasiga o'tib, qadoqlash tomonga uzatiladi. Ishlayotgan vaqtda lenta ulashda mobodo kamchiliklar uzilishda bo'lib qolsa agar, uni avtomatik ravishda robotning o'zi qayta kelib ulab,
proses devam etadi. Robert kelyapti ulashga. Hozirgi proses Robert qaytib ulab yuboradi. Hozir ulash jarayoni bo'lyapti hozir. Yigirma to'rt soat tinimsiz, to'xtovsiz ishlaydi. Ular bo'ldi o'zana, yuboradi. To'liq metraj to'lgandan keyin, berilgan parametrdagi metraj to'lgandan keyin, konveyer robot yana qaytib kelib, lentani ustiga to'yilgan bobinni yuboradi. Qadoqlash karton ustiga qadoqlanadi. Tayyor mahsulot. Yaptı. Bizga bu ip ip fabrikasidan keladi. Biz buni arqonlash sexiga arqonlab beramiz. Bitta kalavadan 6 ta arqon qilamiz. Tayyorlov sexida turibmiz. Bizani bo'limimizning asosiy vazifasi bo'yash sexidan kelgan arqonlarni ochamiz va o'xorlash bo'limiga tayyorlab beramiz ularni. Bu hozirda O'zbekistonda ilk birinchi marta kelgan yangi stanok hisoblanadi. Birorta hali O'zbekiston bo'yicha birorta yerda bunaqa stanok hali yo'q. Hamma ishchilarimiz uchun yangilik bo'ldi. Mana shu turk ekspertlarimiz tomonidan bu stanok o'rgatildi. Hozirda ishchilarimiz ishlaridan mamnun. Hamma harakat qilyapti yaxshi ishlashga. Bir daqiqa ichida 400 metrni o'rab beradi. Bu vaqtdan yutish degani. Boshqa joylarda, endi Turkiyada asosan bu narsa 200 metr eng yuqorisi. Hozirda 400 metr ishlaydi bu stanok. Bir daqiqada. Bu yerga ishga kirganimdan keyin birinchi navbatda til o'rgandim. Ingliz tili, turk tili, koreys tillarini o'rgandim. Montaj davrida ishtirok etdim. Yangi stanoklar, bularni qanaqa ishlash jarayonlarini o'rgandim. Hozir shimlarimizni tayyorlab qo'ydik. Ana endi dizaynni lazer yordamida ishlab beramiz. Shimlarimiz tayyor turibdimi? Joylarini ko'ramiz va mashinaga kiritamiz. Ana endi lazerni ishlab berish jarayoni boshlanadi. Model buyurtmachini talabiga qarab chizamiz. Bunga detallarni, har birini joylashuvini, shimni tikilish jarayonini inobatga olamiz. Agar yangi modellar bo'lsa, yangi modelda yangicha dizaynlarni yaratamiz. Mana oddiy shimda mana shunday chiroyli dizaynga ega bo'lgan shim paydo bo'ldi. Mana shunday dekorativ ishlov bersak, mana bu shimimizga nisbatan mana bu shimimiz xaridorgir hamda chiroyli xaridorni e'tiborini tortadigan mahsulotga aylandi. Mana hozir biz yakunlov bo'limida biz tikuv bo'limidan yakunlov bo'limiga yuvishga tushadi birinchi tayyor mahsulot. Yuvishdan so'ng tayyor mahsulotlarni olamiz, dazmollash, chiska, nazorat qilish, tozalash bo'limiga kelamiz. Tozalash bo'limida qizlarimiz buni tozalab beradi. Sortlarga ajratib beriladi. Birinchi sort, ikkinchi sortga ajratib berilgandan keyin biz tugmaga beramiz, tugma qadash, ko'cha tikishga beramiz. Ko'cha tikyapti ayollarimiz, bu yerda tugma qadashyapti. Bundan so'ng dazmollash kerak, dazmollab beramiz. Dazmollagandan keyin qadoqlash bo'limiga, paketlash bo'limiga boradi. Mana bu yerda mana ko'chalarni tikib beryapti qizlarimiz. Keling. Bu yerda yigitlarimiz tugma qada beradi.
Mahsulot bo'lgandan keyin dazmolga kiramiz, dazmol. Yigida dazmol qiladi, dazmoldan keyin keling. Bu yer dazmollash bo'limi. Tayyor buruklarni dazmollab, qadoqlashga tayyor qilib beradi. Men bo'limda 80 kishi ishlaydi, 80 ta xodim ishlaydi. Kunduzgida 80 kishi, kechqurungisi 80 kishi, 160 kishi ishlaydi. Men bo'limda. Buxoro muhandislik texnologiya institutini shu yil tugatib, shu yil ishga kirganman. İş bilan ta'minlab berganda men o'ylagandim, yangi sanoatni tugatib, qayerga ishga kiraman, nima qilaman bundan keyin, yangi sanoatga ish yo'q deb yurgandim. Buxoro coding klassi tekstil ochildi. Korxonaga ishga yo'llanma berdi institutimiz. Shu yerga kelib ish boshladim. Ish yaxshi. Bu yerda to'qimachilik korxonamizda tayyorlangan jinsi matolar hamda bejins brendi asosida tayyorlangan shimlarimiz sotishga mo'ljallangan. Bu yerdan hozir mahsulotlar respublikamizning Toshkent shahri, Namangan, Samarqand shaharlariga yuboriladi. Dastlabki qadamni qo'ydik xorijga, Qirg'izistonning Osh shahriga, Qozog'istonga hamda Moskva shaharlariga dastlabki mahsulotlarimizni yubordik. Bugungi kunda bejins brendi asosida tayyorlangan mahsulotlarimiz Italiya, Belgiya hamda Turkiya davlatlariga namuna sifatida yuborildi. Hozirgi kunda Qirg'izistonning Osh shahri, Qozog'iston hamda Rossiya davlatida savdo do'konlarimizni ochdik. U yerda bejins brendi asosida shimlar sotilyapti. Collins Turkiyaning juda katta brendi, 1 yilda 8 million dona jinsini sotib oladi. Hozirgi kunda birinchi zakazlarini ular bizning fabrikamizga buyurtma qildi. Biz hozir ular uchun ishlab chiqaryapmiz. Aytyapti, mahsulotlaringizni ko'ryapmiz, hamma sifatli. Biz hammasini sizlarga zakaz qilamiz. Hamma sizlarga, bilasizmi? Bu degan so'z 1 yilda 8 million. Mana biz agar brendlarga sotadigan bo'lsak, 10 dollarga sotishimiz mumkin-da, lekin agar o'zimiz sotadigan bo'lsak, u 50 dollardan kam bo'lmaydi. Razmisan o'zi 5 barobar. O'sha uchun boringki 25-30 dollardan kam bo'lmaydi. Bu juda katta mamlakatimizga valyuta oqimi, chet el valyutasi oqib keladi. Shuning uchun biz hozir shunga tayyorgarlik ko'rayapmiz. Minglab magazinlar qurmoqchimiz. Hamma joyda, butun Yevropada, Osiyoda, Xitoyda bu uchun ozgina vaqt kerak. Biz endi shunga harakat qilyapmiz, sekin-sekin shunga boryapmiz. Inshaalloh 1 yil, 2 yil, 3 yilda hamma ishlab chiqargan mahsulotlarimiz eksport ketadi va mamlakatimiz juda katta biz chet el valyutasini olib kelish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Eng nufuzli ekspertlardan biri Gertz tashkiloti tomonidan shunaqa e'tiroflar bo'yotdiki, O'zbekiston yagona mamlakat o'zida ishlab chiqarilgan paxta xomashyosini to'liq qayta ishlashga imkoniyat yarata oldi. Ko'p davlatlar paxta yetishtirishadi, shunga harakat qilishadi, lekin haligacha shunga erisha olmadi. Kuchlik 10 talik bor to'qimachilik mahsulotlarini dunyo bozoriga chiqaradigan. Shu 10 talikka kirdik. Lekin yana shu bilan birgalikda qoladigan bo'lsak, mana qarang,
Prezen'in içine birgelikte koyuluyorken lakra. Bu motorga koyuluyorken çözülücülüğünü ortadırdı. Nihayet de çözülücülüğünü ortadırdı. Çünkü bütün bunlar birgelikte pakta bilen para var. Getirdikten lakra koyuluyor. Lakra bu maksulottaki içine kutu rezinada çözülüyor. Motorga çözülücü yapıyorlar. Endi sekin biz ham dunyo qarashimiz o'zgaryapti. Bu seximizda mana Yaponiyaning Juki kompaniyasining eng zamonaviy tikuv uskunalari o'rnatilgan. Yorug', shinam. Hamma jarayonlar avtomatlashtirilgan. Mana sistema konditsioner sevonlar qo'yilgan. Bular endi yozda ham, qishda ham bir xil. 25 gradus temperatura. 45-50 foiz vlajnost. Biz komfort holat yaratib beramiz o'g'illarimizga ham, qizlarimizga ham, chunki ular shunga loyiq. O'zbekiston, Samarqand, Buxoro, Xiva shaharlarini dunyo taniydi. Xohlaridagi keyingi 5 yillikda O'zbekiston to'qimachiligini ham dunyo taniydigan bir sohaga aylanishimizga men ham ko'ra olaman, ham ishonaman. Dunyo fabrikasini nomini olgan 6 davlat bor. Bu Xitoy Xalq Respublikasi, Bangladesh, Vietnam, Pokiston, Hindiston, Turkiya mamlakatlari. Agar O'zbekistonda tekstil sohasida olib borilayotgan inshootlar shu darajada ketadigan bo'lsa, dunyo fabrikasi nomini olgan mamlakatlar qatorga qo'shilishi mumkin. Bu mening fikrim emas, mana shu xalqaro ekspertlarning fikri. Albatta, bu ishni qilish oson emas. Juda katta mehnat talab qiladi, juda katta. Lekin biz shuni qilishimiz kerak va biz shunga qarab boryapmiz.